و إذا واذا انزلت سوره ان آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استاذنك اول الطول منهم وقالوا ذرنا نكم مع القاعدين رضوا بان يكونوا مع الخوالف وطوب على قلوبهم فهم لا يفقهون واذا بر سوره نزل قيلن سوره ده ائتلنسكي الله لله ايمان ورسول билан জিহд қилинглар деилса ulardan badavlat kishilar munofiqlardan ya'ni badavlat kishilar sizdan izn so'ray boshlaydilar aytadilarki qo'ying biz shu o'tiradiganlar bilan bo'lib turaylik deyishadi ular orqada qolganlar bilan bo'lishga rozi bo'ldilar qalblariga muhr bosib qo'yildi ular tushunmaydilar biz bir necha marta aytdik yana aytyapmiz mana kimdir buni haligacha ishonishni istamasa qur'onni o'zi tahlil qilib ko'rsin qur'onda insonni mo'minligi yoki munofiqligi jihod bilan fosh qilingan bu narsani hozirgi zamonda ham xuddi shunaqa deyapmiz agar bir dars boshlasangiz o'sha yerda jihod haqida gap bo'lsa birdaniga bizga ruxsat deydigan odam bo'lsa bu odamda bir balo bor tushunyapsizmi bu men aytmayapman olloh aytyapti mana tavba surasida sakson oltinchi sakson yettinchi oyatlari agar bitta sura tushsada surada ollohga iymon keltir degan gap bo'la boshlasa ha tushunarli buni hamma qilaveradi keyin davomida rasuli bilan jihod qil degan gap bo'la boshlasa birdaniga boyvachchalar sizdan u yerda izn so'ray boshlaydi deyapti bizga ruxsat qo'ying biz shu ishimiz bor ida ketaylik deb ruxsat so'ray boshlaydi sizdan deyapti mana va qo'ying biz shu yerda tinchgina o'tiraylik qarang <görling>, subhanalloh xuddi hozirgi gaplarni arnanaku qo'ying biz mana yerda tinchgina o'tirganlar bilan o'tiraylik hozir xuddi shu gaplar gapiriladi bir joyda shu dars boshlansa jihod haqida gap keta boshladimi tinchgina o'tiraylik ey boshqa mavzudan gapirsanglar bo'lmaydimi qur'onda faqat jihod tushgan ekanda sizlarga deydi faqat jihod tushmagan senga shunaqa tuyulib ketaveradi olloh aytyapti mana bitta sura tushsa ana shunaqa bo'ladi deyapi qizig'i xuddi shunga o'xshagan oyat endi boshqa oyatda keladi unda ham alloh taolo munofiqlar sifatida shuni keltirgan biz buni avval ham o'tdik olloh taolo aytganiymon keltirganlar aytadilarki qaniydi bitta sura nozil bo'lsa deb turadilar Al agar bitta surat tushsada mo'minlar istagandek keyin unda jang zikri keta boshlasa birdaniga qalbida marazi borlarni ko'rasiz sizga qaratib sizga qarab sizga o'qrayib qaray boshlaydi xuddiki yotib ko'zlari ola jula bo'lgan odamga o'xshab haligi o'layotganda odam qanaqa ko'zlari baqrayadi ana shunga o'xshab sizga baqray boshlaydi degan ko'ryapsizmi bugungi kunda ham bir da'vatda jihod haqida gapirdizmi birdaniga yuzi urishadigan odam bo'lsa agar u sizni yomon ko'rgani yo'q u shu mavzuni yomon ko'ryapti siz nima qildingiz unga hech narsa qilganligingiz yo'q shuning uchun aytyapmiz mana iymon bilan nifoqni o'rtasidagi ko'prik ajratib beruvchi narsa bu jihod bu jihod haqida gap keta boshlaganda yoqtirmaslik bu munofiqlik alomati bu bitta ularni endi zehnida ishkal qoladi ha u rasulullohga jihod haqida oyat nozil qilinsa yomon ko'radigan munofiqlar haqida gap ketyapti deydi endi shundada hamma gap rasulullohgaki jihod haqida oyat tushsa yomon ko'ryapti endi boshqalarga batariq a'loda ya'ni jihod haqida gapirsa yomon ko'rishligi ular chunki rasulullohga to'g'ri ollohdan tushib o'tiribdi bizga ollohdan tushmaydi to'g'ri qancha vosita orqali yetib kelyapti rasulullohniki to'g'ri ollohdan tushganda yomon ko'rgan u boshqada ham xuddi shunday shuning uchun ham bu bir tarozi deyapmiz yani bir sura tushsa yoki bir mavzu boshlansa masalan unda ollohga iymon va rasuliga jihod qo'shilib endi shu joyida qarang yani. ki mana ollohga iymon keltiringlar davomidachi rasuliga ergashinglar bo'lishi kerak o'zi asli to'g'rimi ha boshqa oyatlarda shunday keladi masalan quin ayting agar ollohni yaxshi ko'rsanglar menga ergashinglar olloh sizlarni yaxshi ko'radi deydi mana de, irgeşiş, de ki, bu yerda rasuliga ergashish qanaqa bo'lishligini olloh ko'rsatyaptiki bu rasuliga jihod bilan ergashishda bo'ladi u kishi tirikliklarida u kishini saflariga chiqib jihodda haqiqiy u kishini vafotlaridan keyin u kishini yo'llarini jihod bilan qabul qilishlikda ana shundagina inson rasulullohga ergashgan bo'ladi chunki olloh mana hozir ollohga iymon keltiringlar va rasuliga ergashinglar degan o'rinda rasuli bilan jihod qilinglar degan ma'noda shuni lafzida keltiryapti shunda kim bizni izin minhum ulardan uluttovul uluttovul degani davlat egasi boyvachchalar maishatparastlar mutrofin deyiladi buni qur'onda qachon qur'onda bir payg'ambar jo'natilganligi zikr qilinsa o'shani davomida bir gap topasiz odatda o'sha qishloqdagi yoki shahardagi mutrofinlar ya'ni maishatparastlar menşet maishatga berilganlar yaxshi yashovchilar zodagonlar ana shular birinchi bo'lib payg'ambarlarga qarshi chiqqan chunki bu yo'l shunaqa yo'lki ularni hayotini osti ustun qiladi mana jihod bo'lsa aytdikku shuncha million millionga qurilgan uylar qolib ketishligi kerak moshinalar qolib ketishligi kerak ehtimol buzilib ketishligi kerak yoki shu pullarni tikish kerak olloh yo'lida mana bu narsa ularga yoqmaydi keyin islomni bir shiorlaridan biri boy bilan kambag'alni farqi yo'q deydi illoki taqvo bilan bu narsa ularga yoqmaydi ana shu uchun olloh har doim payg'ambarlar kelganda ularni yonida payg'ambarlarga ya'ni qarshi chiquvchilarni mutrofinlar degan bivachchalar hozir ham xuddi shu narsani musulmonlar hayotda ham ko'rasiz buni biz hammasini endi ularni kofir yoki munofiq demoqchi emasmiz jahannamga ketaydigan lekin qisman nifoq borligidan boyvachchalarni xonadoniga kirib jihod haqida gapirsangiz yoqmaydi ularga faqat haligi e, otaga yaxshilik qilgan keyin bir karomat ko'rib qolgan qo'ni qo'shniga yaqin yaxshilik qilgan keyin bir karomat ko'rib qolgan ana shu itga suv berganda jannatga kirib ketgan ana shunaqa qissalarni aytib bergisi keladi faqat ular shuni istaydi sizdan shuni aytib berishingizni istaydi va ana shunaqangi mullalarni tanlaydi ular jamiyat ichidan qarab turadida bitta bitta tahlil qiladi mana bu deydi o'ta u qiyin gapiradi deydi uzr ruxsat bizga deydi o'chiradi uni bunday yumshoqroq gapiradigani ko'radi undan ham eng ana shuni boyligiga hech boyligiga zarar bermaydigan uslubda gapiradigan mullani topadida o'shani eshitadi boshqalarga uzr bizga deydi sizlarni biz eshitolmaymiz deydi chunki ularni boyligiga shikast yetqizib qo'yadi bu ko'ryapsizmi alloh taolo shuning uchun ham nifoqni uluttovullikka bog'lagan boyvachcha musulmon ko'zini ochishi kerak shuning uchun ham agar kasbingizga zarar yetib qolishidan qo'rqib obro'yigizga zarar yetib qolishidan qo'rqib yoki ana shunaqangi tinchligingizga zarar yetib qolishligidan qo'rqib mansabingizga zarar yetishidan qo'rqib ana shunaqangi jihod haqidagi darslar yoqmasa sizga shunaqangi mavzular ko'tarilsa bizga ruxsat desangiz bir qamchi bor munofiqlikdan sizda men sizni jahannamga ketasiz demayman olloh biladi uni lekin bir qamchi bor olloh chunki aytgan ulutovulgina badavlatlar <laughs> boyvachchalar <laughs> sizdan izn so'ray <laughs> boshlaydi degan bizga ruxsat deya boshlaydi zarna qo'ying tinchgina o'tiraylik o'tirganlar <laughs> bilan deydi zarna n ollohni so'zi bu ma tavba surasini sakson oltinchi oyati qo'ying tinchgina o'tiraylik mana o'tirganlar bilan deydi olloh aytyaptiki ular ana shunaqangi orqada qolib o'tirganlar bilan o'tirishga rozi ular dunyosi tinch turishligi uchun qalbiga muhr bosib qo'yilgan yani, maishat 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 ketidan maishat ana shu sababdan qalbga muhr bosib qo'yilgan yani, ummatni g'ami yo'q mana shunaqa boyvachcha xonadonlarda qarasangiz ayoli bormi erkagi bormi g'ami ana shunaqangi dunyo bo'ladi eng oxirgi chiqqan marka telefonlarni ishlatish eng oxirgi chiqqan moshinalarni minish eng oxirgi chiqqan ko'ylaklarni kiyimlarni kiyish umuman ummatga ishi yo'q olloh aytyaptiki bu nimadan qalblarga muhr bosib qo'yilganligidan tushunmaydi endi ehtimol mana shu gaplarni gapirib o'tirasiz o'zi haqida gap ketayotganini eshitadi lekin tushunmaydi baribir ha zo'r gapir deb turib ketilveadi hech o'zgarmaydi ko'ryapsizmi fahm la yafqahun degan tushunmaydi chunki qalbga muhr <laughs> bosib qo'yilgan odam qo'rqishligi <laughs> kerak shuning uchun islomda boylikni aytamiz biz ayb emas milliarder <laughs> bo'ling ayb emas sahobalar <laughs> mana aytdik lekin ishlating sizga nimaga bergan olloh uni yoki <laughs> kofirga o'xshab siz ham istaysizmi olloh taolo oyatda aytgandek nima yuridulloh biha?" shu dunyoda shu mollaringiz bilan Alloh sizni azoblashini istaysizmi yoki siz ishlating unda Alloh yo'liga aks holda mana olloh aytgandek qalbga muhr bosib qo'yiladi va keyin tushunmay o'tiraverasiz tushunmagandan keyin ikkinchi bosqich nima odam uni hayotiga moslab beradigan mana shu oyatlarni mullani izlaydi tushunyapsizmi tushunmaydida mana siz hozir aytayotgan gaplaringizni keyin nima qiladi ikkinchi bosqichda nimadir qilish kerak endi mo'min odam bu oyatni eshitganda nima qiladi uni hayotiga shuni moslab beradigan bitta mullani izlaydi topadi oxiri u unga keyin aytib beradiki axir bu deydi masalan abdulloh nubay haqida kelgan senga kelmagan bu deydi axir bu deydi rasululloh sallallohu alayhi vassallam yonidagi sahobalar bilan jihod qilishdan or qilgan munofiqlar <laughs> haqida kelgan deydi <laughs> go'yoki munofiqlik inqirozga uchrab ketgan dinozavrlar toifasiga o'xshaydi osmondan bitta meteorit tushganda ularni qirib yuborgan kelmaydi boshqa ular ana shunaqa fikrlaydi ha deydi keyin ertaroq aytmaysizmi men qo'rqib ketibman bu oyatni eshitib deydi u osmondan meteorit tushib qirilib ketganlar dinozavrlar ular bo'lsa agar munofiqlar qirilib ketmagan qiyomatgacha bo'ladi shuning uchun aytyapmizku olloh biror joyda qur'onda ularni ism familiyasi bilan keltirmaydi ularni sifatlari bilan keltiradi toki bu sifat qachon bo'lsa biz ularni tanib olishligimiz uchun mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinaga hijrat qilib borishlaridan avval shuning uchun ham buos kunida osha onamiz aytdilaru avusni hazratni hamma katakonlari millionerlari qirilib ketgan tozalangan toki rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinaga borganlarida gala gala ana shunaqangi boyvachchalar o'tirgan bo'lsa u yerda rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ular xalaqit qilmasin boshqalarni aynitmasin olloh shug uchun ham boz kunda ularni qirib yuborgan hamma millionerlar yo'q bo'lib bir birovini o'ldirib ketgan ulardan qolib ketgan ikkita uchta sarqiti qoldi biri masalan abdulloh ubay bo'lsa bir uni qudasi abu omir rohib ikkita uchta mana shunaqangilari qolib ketgan shu qolib ketganini ko'ryapsizmi qancha zarar qilyapti uhudga chiqayotgan qancha odamni yo'ldan qaytardi ahzob jangida qancha odamni miyasini zaharladi ular tabukka chiqayotganda qancha odamni qaytarib ushlab qoldi o'zlari bilan qo'shib mana qolib ketgani bu hali olloh bir ibrat tarzida bularni qoldirgan urug'likka qolgani qilib ketgan bo'lgan aslida bularni bo kunda rasululloh madinaga borishdan avval bir birovni go'shini yeb o'ldirib bir birovni qirib ketgan bo'lgan bo'lar endi hozir aytyapmizki ummatimiz hozir o'tayotgan bosqich ham xuddi ana shunaqangi bos bosqichidan o'tyapti ya'ni qarasangiz jihod bo'layotgan yurtlarda boyvachchalar qolmagan masalan iroqni millionerlari kattakonlari hamma chiqib ketgan tashqariga u orollarda yevropada boshqa joyda maza qilib yuribdi yoki kerak bo'lsa musulmonlari ham puli borlar bolachalar qochib chiqib ketgan suriyani qarasangiz ham hamma puli bord tashqariga chiqib ketgan qolgan xalqini qarasangiz eng kambag'al tabaqa qolgan jihod maydonida qolgan haqiqiy suriyaliklarni qarasangiz ko'ryapsizmi bu nimadan darak deyapman bu bu yerda kelajakda katta ishga bu yer tayyorlanayotganligidan dalil agar millionerlar o'tirsa u yerda mana dubayda o'tirgandek bugun saudiyada o'tirgandek quvaytda o'tirgandek neftlarni boshqalarni egallab olgan millionerlar agar utursa, etken, dağra, bu yerda o'tirsa bu yerda musulmonlar ko'karishligiga kun qolmaydi ertaga haligi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytgan qiyomatdan avval musulmonlarni uqiridori markazi shom deganlar musulmonlarga bir markaz bo'lishligiga bu boyvachchalar uluttov hech qachon yo'l qo'ymaydi shuning uchun olloh bu yerda tozalayapti bombani uraveradi bombani uraveradi bombani uraveradi boyvachcha qochib en ketaveradi eng kambag'al tabaqa qoladi ezilgan tabaqa mana shu tabaqa aslida islomga kerak tabaqa qarabsizki mana hadisda aytilingan bashorat mana shunday amalga oshadi ko'ring boyvachalar hammasi tashqarida suriya xalqini ham iroqni ham boshqni ham jihodni foydasi mana shunda boyvachchalarni u ilakdan o'tkazadi chiqib ketadi tashqariga ular chunki aytamizu masalan qarasangiz og'ir narsa ya'ni nima narsalar masalan yirik jismga ega narsalar temirni yoki mana tillani eritsangiz uni haqiqiy kerakli joyi tagiga cho'kadida keyin ustidagi haligi yirik yirik jismlar ko'pik bo'lib ustiga chiqadi keyin posqon bilan uni puflaysiz natijada haligi tozalanadi tashqariga chiqib ketadi yirik yirik jismlar uni haqiqiy sofi qoladi yoki masalan bug'doy ilardik yoshligimizda agar qilgan bo'lsanglar bu bug'doyni bunday shamolga sovurasiz shamolga sovurganinizda uni ichidan kepaklar uchib uchib chiqib ketadi ezgilaganinizdan keyin boshoqni bunday ilasangiz ya'ni shamolga sovursangiz ichidan kepaklar uchib uchib chiqib ketadi ana shunga o'xshab jihodda ummat ezgilanishligi ham shunga o'xshaydi deyapman nima uchun olloh qo'yib beradi kofirlar kelib musulmonlarni ezgilashligini xuddiki haligi boshoqni ichidan bug'doyi nima yo somoni nima ayrishlik uchun ezgilashga o'xshaydi bu qaraganingizdan keyin bunday ezgilaysizda uni tepadan turib quysangiz ichidan hamma somonlar chiqib chiqib ketadi bug'doygina pastga tushadi ummat ham mana shunaqa deyapman jihod bo'ladida bir yurtni olloh ezgilaydi uni ichidan sarqitlar tashqariga chiqib ketadi uluittovul boyvachchalar ishoqmaslar dangasalar haqiqiy urug'lar qoladi ana shular bilan keyin ummat tiklanadi an hozir alloh taolo aytyaptiki o'sha boyvachchalar uluttovul sizdan izn so'ray boshlaydi ular g'usa kag'usa isal ya'ni selni ko'pigiga o'xshaydi u ko'pik ishib turgan narsa ishga yaramaydi u quruq yorilishga yaraydi u yorilishi kerak u chiqib ketishi kerak tashqariga u suv emas ya'ni odamlarga manfaat beradigan keyingi oyatda olloh taolo aytadi endi qarang shu joyda bir narsaga ham tamin beraylik Allah olloh taolo qalblariga muhr bosib qo'ydilar bosib qo'yildilar endi ular tushunmaydilar shu oyat tafsirida ibn <imkasi> rahmllohda tafsir bayon va boshqa tafsirlarda kelgan buni ma'nosi shuki ularni qalbiga muhr bosib qo'yildi endi ular tushunmaydilar degani ya'ni eski ma'lumotlariga mahliyo qilib ularni qalblariga muhr bosib qo'yilindi yangi ilm kelsa yangi maviza kelsa ularga endi bu qalbiga kirmaydi ana shunaqa tafsir qilganlar ko'ryapsizmi xuddi shu narsani aytyapmiz hozir hayotda ko'ryapsiz bir vaqtlar dinim deb hijrat chiqib chiqib ketgan odamlar bor kofir yurtlarda boshqa joyda boshpana topib qolib ketgan dinim deb qochib ketgan bir, bir vaqtlarda dinga xizmat qilgan odamlarni yonida yurgan ular katta katta akalarni katta da, katta da'vatchilarni da, haqiqiy da'vatchilar yonida yurgan ular ana shu uchun unga zarar kelganda qochib ketgan hijrat qilib qochib ketgan endi qarang hozir qarasangiz o'sha odamlarni aksarini o'liktovul bo'lib qolgan hijrati sabab olloh unga davlat bergan hijrati sabab olloh unga bir obro' bergan mansab bergan katta katta bir uy joylar moshinalar ko'p narsa bergan hijrati sabab olloh unga o'littoul bo'lib qolgan o'luttovuldan keyin maishatga berilib yoki ba'zilari otasini obro'si bilan maishatga berilib qarabsizki u keyin jihod degan narsani yoqtirmaydigan bo'lib qolgan endi kofirlarni yurtida turib olib bir vaqtlar dinim deb hijrat qilib ketib endi bugun jihod qilayotganlarni kofirlarga yomonlab berib yotibdi qarasangiz shu odamlar bir vaqtlar shu katta katta qorilarni da davrasida o'tirgan ma'ruzasida shogirdi bo'lgan kimlardir kimlardir qarasangiz o'shalarni bolalari lekin o'liktol bo'lib qolgan o'littoo degani ana shu boyvachcha bo'lib qolgan olloh hijrat sabab unga mansab bergan obro' bergan pul bergan endi qarasangiz tinchgina o'tir degan odamga aylanib qolgan eski ilmi bilan mahliyo men deydi falon qorilarni da davrasida o'tirganimda seni burning oqib yurgandi de, deydi men falon qorini farzandi bo'lib yurganimda men dadamdan dars olayotgan paytim sen hali tuxumdan chiqmagan eding deydi rostdan ana shuni aytyapti hozir ayni tafsirida ulamolar degani eski ilmi bilan mahliyo bo'lib qolgan yangi ilm kelsa endi tushunmaydi u yoki sen o'ylaysanki o'sha qorilarni davrasida o'tirganingda o'sha qorilarni farzandi bo'lsang o'shanda sen hamma ilmni egallaganman deb o'ylaysanmi boshqa yangi ilm menga kelmaydi deb o'ylaysanmi adashasan muso alayhissalomni olloh aybladi menda ilmli odam yo'q deganda to'g'rimi sizdan ilmli bor siz bilmaydigan gaplarni biladigan yani hizr bor dedi olloh sen kimsan senga yangi ilm kelmaydi ko'ryapsizmi qalbga muhr bosildi ular tushunmaydilar degan joyni qanaqa tafsir qilyapti ya'ni qalbga muhr bosildi ular tushunmaydilar degani eski ilm bilan mahliyo bo'lib qalbiga muhr bosildi yangi ilmni tushunmaydi endi u yangi bir odam chiqsa u bilmagan narsani unga o'rgatsa qabul qilmaydi sen hali tuxumdan chiqmaganding deb o'tiraveradi buni alloh taolo aynan o'tgan ahli kitoblarda shu illatni ularni ahli kitob qilib kofir qilgan illat degan alloh taolo aytadiki deydi nima uchun yahudiylar rasulullohni shuncha sifatlarini tanisada iymon keltirmay yahudiy bo'lib qolib ketdi nasoniylar ham chunki alloh aytadiki ulardan avvalgilar ham xuddi shunaqa bo'lgan nafaqat u yahudiylar boshqalar ulardan avvalgilar ham ularga payg'ambarlari bayonotlarni olib kelishsa deydi qarang ular nima qilardi farihuo'zida bor ilm bilan xursand bo'lardi natijada kofir bo'lib yangi payg'ambarga iymon keltirmay qolib ketaverardi o'zida bor <laughs> ilm bilan xursand bo'lardi degani masalan yahudiylar <laughs> aytadiki ey sen nima deyapsan bizga axir <laughs> tavrot tushgan olloh u kitobni qo'li bilan yozib bergan deydi nima qilibdi endi shunga desa sen tuxumdan chiqmaganding hali biz tavrot o'qib yurgan paytimizda deydi rostdan masalan ummati muhammad tuxumdan chiqmagandi bani isroil ummatlarni eng sarasi bo'lgan vaqti lekin endi bo'ldimi endi shu u o'shalar bir vaqtlar tavrot berilib ummatlarni eng sarasi bo'lgan bo'lsa endi bo'ldimi shunday bo'ladimi qiyomatgacha ular yo'q olloh aytyaptiki farih o'zlarida mavjud ilm bilan shodi xurram bo'lib qoldilar ular hali tushunmayotgan ko'p narsa borligini o'ylab ko'rmadilar tushunmaydi bu narsani ular nima uchun chunki qalbiga muhr bosilgan nima uchun chunki ular ulut tovul zanjirni ko'ryapsizmi tushunmaydi tushunmasligini sababi qalbga muhr bosilgan qalbga muhr bosishligi sababi nima qalbga muhr bosilishligini sababi ulut uluttovul maishatparast bo'lib ketgan ana shu uchun endi u qabul qilgisi kelmaydi boshqacha yangicha yo'lni tinchlikni istaydi o'troqlikka chaqiradi u bu illat mana qadimdan o'tgan ummatlarni halok qilgan illat bu o'zidagi ilm bilan xursand bo'lish keyin boshqa odam demaydi u tan olmaydi hech kimni ya'ni mana shu uchun alloh taolo oyatda aytgan ana shunday qilib biz hamma ummatga o'zini amalini ziynatli qilib qo'yganmiz degan hamma o'ziniki bilan mahliyo bo'ladi boshqa oyatda aytadi farihun hamma jamoat o'zinaki bilan xursand ey yangi bir narsa mana yerda gapirilyapti to'xtachi axir bu hozir bir yangilik yaxshilik bo'lsa bizga biz bundan bebahra bi bo'lib bu o'lib ketsak nima bo'lamiz deb o'ylab ko'rmaydi o'ziniki bilan xursand hamma jamoatga olloh o'zini amalini ziynatlar qilib qo'ygan biz degan mana ana shu eng katta islom uchun xizmat qilaman deb chiqqan odamlarni bilini sindiradigan narsa tarixidagi xizmati bilan keyin o'lgunicha mahliyo bo'lib yashash ko'ryapsizmi tarixidagi xizmati bilan o'lgunicha mahliyo bo'lib yashash yahudni yahudiy qilgan narsa shu rasulullohga iymon keltirmasligiga undagan ha desa chunki bir vaqtlar biza nimalar qilganmiz bilasanmi e bizdan sulaymon alayhissalomlar chiqqan dovud alayhissalomlar chiqqan bizdan ey tavrotlar tushgan bizga tolutlar chiqqan bizdan nima deyapsan sen hozirchi ho'p yo'q unga qizig'i yo'q boshqa millatlar ham xuddi shunday bu hozir ham davom etyapti shu narsa bir vaqtlar haqda gapirganidan bir vaqtlar olloh uchun katta bir xizmatlar qilganidan mahliyo bo'lib endi qarasangiz ba'zilarini shogirdlari ba'zilarini kerak bo'lsa farzandlari mana ana shunaqa odamlarni ziynatlanib yuribdi o'tmishi bilan mahliyo bo'lib o'ziga o'zi keyingi oyatda olloh taolo aytadi muazziruna min al a'rabi lahum to'qsoninchi oyat bu uzr aytuvchi arobiylar keldilar ularga izn berilish uchun olloh va rasuliga yolg'on gapirganlar o'tirib oldilar ulardan kofir bo'lganlariga alamlik azob yetadi bu kim endi bu uzr so'rovchi arobiylar ikki xil tafsiri bor birinchisi haqqoniy uzr so'rovchi arobiylar muazzirun ya'ni mu'tazirun aslida bu muazzirun aslida bu nima mu'tazir iltizor qiluvchi uzr so'rovchi haqqoniy ularga izn berilishligi uchun keldilar ular bu birinchi tafsir ikkinchisi muazzirun mu'tazirun ma'nosida emas haqiqiy azzar muazziru fe'lidan bunda ular yolg'ondan uzr so'rovchilar bo'ladi tafil bobini shunaqa xususiyati bor man sarf fanida o'qigan tolib ilmlar biladi tafil bobini shunaqa xususiyati bor ya'ni nima degani bitta narsani yolg'ondan qilish muazzironni demak agar biz hozir azzaro yuazziru bobidan deb olsak shunaqa ma'no chiqadiki yolg'ondan uzr aytuvchi arobiylar keldi agar muazzironni fe'lidan muazzir ismi foil tarzida de keltirilgan desak biz bu yerda ha u haqiqiy uzr so'rovchilar nazarda tutilgan i̇k bo'ladi ikkalasi ham bo'lishligi mumkin chunki ikkalasi ham bo'lgan haqiqatda voqelikda haqqoniy uzr bo'lib turib uzr so'rovchilar ham kelgan rasulullohni oldiga uzri bo'lmay turib yolg'ondan uzr so'rovchilar ham kelgan bu qur'onni hamma aiju ekanligidan ya'ni har xil ma'noga ko'ra tafsir qilsa bo'ladi ikkalasi ham chunki bo'lgan voqelikda xullas agar bu hozir birinchi ma'no nazarda tutilgan bo'lsa bu yerda ularni maqtaia mana arobiylar ularni ichidan uzri borlari uzr so'ragani keldi uzring bo'lsa uzr so'rasang icqis yo'q degan ular lekin davomida esa olloh rasuliga yolg'on aytganlari bo'lsa o'tirib oldi yolg'ondan uzr so'rab bu birinchi tafsirga ko'ra ikkinchi tafsirga ko'ra uzr so'rovchilar yolg'ondan uzr so'rab keldilarda ularga izn berilishligi uchun va keyin alloh rasuliga yolg'on gapirib o'tirib oldilar unda ikkalasi ham bitta toifa nazarda tutilayotgan bo'ladi o'shalardan kofir bo'lganlarga alamlik azob yetadi de, deyapti alloh taolo buni aytdik alamlik azob dunyoda ham yetadi oxiratda ham yetadi ularga endi shu joyda bir narsaga e'tibor bering uzr so'raydigan arobiylar ularga izn berilishlik uchun keldilar islom tashkilotida islomni bir tashkilot deb atasak agar islom musulmonlar safida hamma o'zi bilgancha qolib o'zi bilgancha borib o'zi bilganidak ish qilavermaydi bir jamoatga odam tobi bo'ldimi o'sha jamoat buyrug'iga itoat qilishligi shart agar itoat qilmasa uzrini olib kelishligi kerak olloh hozir mana shu yerda shu narsani tanbeh beryapti hamma bilganini qilib xohlagan odam keladi xohlagan odam ketadi unaqa bo'lmaydi uzrini olib kelish kerak kelishligiga ketishligiga masalan siz bir toliblar o'qityapsiz tasavvur qiling qo'lingizda bir yigirmata shogird o'qityapsiz agar shular odam bo'lishini istasangiz tartib intizom bo'lishi shart keladi yigirma kun o'qiydi ketadi nima bo'ldi bir og'iz aytmaydi o'zicha ketgan yana keladi yana yigirma kun o'qiydi yana ketadi unaqa narsa bilan ish bo'lmaydi bu u odam ham o'zini vaqtini yo'qotishligi va sizni ham vaqtingizni yo'qotishligi bu tartib intizom bo'lishi kerak nimaga ketyapti nimaga kelyapti jihod maydoniga ham xuddi shunday xohlasa kiradi xohlasa chiqadi xohlasa yana keladi xohlasa yana ketib yuboradi unaqa bo'lmaydi u so'rash kerak uzr so'rash kerak chunki biz munofiq bilan mo'minni ajratib yubolishimiz kerak u karvon saroy bo'lib ketmaydi jihod maydoni yoki dars maydoni karvon saroy bo'lib ketmaydi kimsan sen nimaga ketding odam aytib ketishi kerak ana shunda chunki aytdikku bilinadi kim munofiq xohlasa kirib ma'lumot to'dalab chiqib ketyapti kim munofiqu yoki kim haqqoniy mo'min shuning uchun ham jihoddan ketayotgan odam izdan so'rashi kerak amirdan borib turib tashqariga chiqib ketayotgan odam masalan pulim bor deb o'zi chiqib ketavermaydi amirdan borib ruxsat so'raydi men ketmoqchiman sabab mana bu tushunyapsizmi sabab mana bu yoki mana ilm majlisiga qo'shildi bitta odam tolib ilmlikka kirdi keyin ketmoqchi indamaydanham yo'q bo'lib qolmaydi men ketmoqchiman bu tolibilikdan nimaga chunki sabab mana bu uzringni ayt bu faqatgina u ustoz uchun emas yoki faqatgina amir uchun emas biz karon saroy bo'lmasligimiz uchun nimaga ketyapti ichimizga bitta ayg'oqchi kelsa hamda hamma ma'lumotni tuzalab chiqib ketaversa biz ha ketdi kit, ketdi deb qolib ketaversak unaqa ish i̇şte bo'lmaydi yani hech qachon ana shu uchun ham alloh taolo aytyaptiki mana jaa al muazirun ko'ryapsizmi uzr so'rovchi arobiylar keldi ularga izn berilish uchun mana bu dalil deyapman karvon saroy bo'lmagan rasulullohni jamoatlari ketgan odam izn so'ragan ketaman men ruxsat bering deb mana ana shuni ahzob jangida ham o'tdik manu yerda kofir bosib kelyapti qandaq qozish kerak hamma bilan o'zi bo'lib turgan paytda indmay isdamay qochib yuveradiganlarni alloh munofiqlar degan mo'minlar sizdan izn so'raydi kelib degan isnema ketvermaydi ajratishimiz kerak biz mo'min kim haqqoniy uzr bilan ketadi u uzrni aytish kerak kelib munofiq kim hech qanday bahonasiz qochib ketadi un ajratib olinishligi kerak ya'ni ana o'shalardan kofir bo'lganlarga alamlik azob yetyapti qur'onni adolatini qarang ana o'shalarga alamlik azob yetadi demayapti chunki ketganlarni hammasi alamlik azobga haqli emas ana o'shalardan kofir bo'lganlariga alamlik azob yetadi ko'ryapsizmi qur'onni adolatini chunki uzuri haqiqiy borlari ham bor edi aytdikku buni shuning uchun ham ularga tegishli emas bu gaplar ana o'shalardan kofir bo'lgan egan ya'ni yolg'ondan uzr so'rab olloh rasuliga yolg'on aytganlar ularga alamlik azob yetadi bundan o'tgan darsda aytdik dunyoda ham hali oxiratdan avval u o'sha rioyasini qilayotgan odamlari o ularni qurbon qilib yuboradi rioyasini qilayotgan odamlari ularni o'zi qurbon qilib yuboradi kalbasaga topshirib yuboradi ishlatib ishlatib eshak qilib ishga yaramay qolgandan keyin mana o'tgan darsda bittasini aytgan bo'lsam bularni saudiyadagi dubaydami narigisi bittasi bor yaqinda sudi bo'ldi qamb yuborildi olti yilga olti yilmi yetti yilga vasim yusuf degani bor edi bitta o'ziga o'zi mahliyo yigit chiqib tushlarni ta'bir qilib berib dubayda menimcha adashmasam televizorlarda chiqib shu darajada saroy mulla bo'ldiki ik bir tolibilim bola edi u vasim yusuf darslar uyushtirardi tafsirlar qilib yotardi odamlarni savollariga javob qilib televizorlarda ya'ni efirlarga chiqib yotardi shu darajada saryomular bo'ldiki qarang dubay ma'lum endi imorat islomga kurashishligi qanaqa darajada o'shalarga yoqish uchun shu darajaga bordiki sahih buxoriydagi sahih muslimdagi hadislar hammasi sahih emas dedi ko'ryapsizmi echki tog'ni shoxalayapti nimaga desa endi ikkinchi bosqich shuki ana shu uchun haligi sahih buxoriyda sahih muslimda jihod haqida kelgan hadislar bor jihod kitobi bor hadislar emas sahih buxoriy bilan sahih muslimni ichida bitta kitob bor bo'lim jihod kitobi uni ki, ichidakey mana shunaqangi munofiqlar haqidagi bo'limlar bor sahih buxoriy sahih muslim ichida tog'utlar haqidagi bo'limlar bor takfir haqidagi kofirlar haqidagi bo'limlar bor ana shular deyapti ikkinchi bosqichda işte bu bularni hammasi o'rgatilaveradigan narsa emas hammasi ham sahiy emas bularni dedi shu darajada qarang shu darajada o'sha işte saroyga yoqishlik uchun sahih buxoriy sahih muslimga tana qildi shu darajaga bordiki qarang eshit qayerdan yetishib chiqyapti dedi zanjirini qarang uni eshit yetishib chiqayotganligi dedi masjidda qur'on halqalarini to'xtatish kerak deyapti nimaga chunki masjidda qur'on halqalari qilinyapti qur'on o'qishdan keyin deyapti hadis o'qigisi kelyapti hadis o'qigandan keyin tavhid o'qigisi kelyapti tavhid o'qigandan keyin takfir o'qigisi kelyaptida havorij bo'lib eshit chiqyapti deyapti vahobiylik chiqyapti deyapti ko'ryapsizmi manazni ko'ryapsizmi qarang ana shu darajada shuning uchun ishni işte deyapti masjiddagi qur'on halqalarini to'xtatishdan boshlash kerak dedi bular qanchasi deyapti masjidda qur'on halqa ochaman deb davlatdan ruxsat olib o'zini aqidasini o'rgatib yotibdi bolalarga deyapti bu munofiq ichimizda yurib islomni ichida yurib mana shu narsalarni rostdan ham bilganda rostdan ham shunday bo'ladida shuning uchun de, ham qarang xoinlik qilib endi mana shu sirni mana shu narsani davlatga sotyapti rostdan har qanday islomga bo'lgan xizmat qilayotgan tolibi ilmni olimni yoki bir mujohidni olib qarang qur'on halqasidan chiqqan o'zimiz ham masalan o'n bir yoshimizda masjidga borganimizda qur'on halqasida o'tirib ilmga muhabbatimiz paydo bo'lgan bu maraz ko'ryapsiz mana shuni biladi ana shuning uchun aytyaptiki qur'on halqasini to'xtatishdan boshlash kerak deyapti shuncha xizmatni qildi endi internetda hamma yoqda shovqin suron bo'lib ketdi bu odamni bu gaplaridan keyin ijtimoiy tarmoqda hamma bu odamni sudga berish kerak unday qilish kerak bunday qilish kerak dedi to's to'polon tinjimadi ishdan bo'shatishdi buni tinjishmadi odamlar chunki musulmon ko'pda baribir qancha musulmon bor mana arablar keyin bu odamni sudga beramiz dedi musulmonlar sudga berishdi pul bilan boshqa bilan harakat qildi tinchitib bo'lmadi oxiri keyin tog'utlar xalqni tinjitish uchun buni kalbasaga topshirib yubordi yetti yilga qamab yubordi hozir qamoqda yotibdi ko'ryapsizmi qamoqda yotibdi mana shu odam hozir shuncha saroyni xizmatini qirib qilib necha ming dinor jarima soldida dubay unga qamoqqa tiqib yubordi odamlarni ovozini o'chirish uchun ko'ryapsizmi sen kerakmassan tog'utlarga sen eshaksan seni ustingga minishadida bir joyga yetib olishadida agar keyin seni eshakligingni odamlar bilib qolsa kalbasaga topshirib yuborishadi seni bo'ldi bunaqa eshak kerak emas bizga odamlar bilib qoldi uni deydi lekin bu munofiqlar ko'zini ochmaydi hozir ham xuddi shunday mana telvizorga olib chiqsa xursand unga bir masjidda gapirishligiga qo'yib bersa xursand mana deydi men deydi o'tirib olib davlatda o'tirib olib gapiryapman deb urib yengavuradi sizni bilmaydi sen ular maqsadga eltish ilt uchun seni minaydigan eshaksan ishlarini qilishadi vazifalarini bajarishadida agar odamlar keyin seni eshakligingni hamma tanib qolsa seni kalbasaga topshirib yuborishadi boshqa ishga yaramaysan chunki sen qamab yuborishadi yoki mana shunaqa ishdan bo'shatib yuboradi va hokazo ana shu uchun alloh taolo aytyaptiki mana ularga alamlik azob bor degan alamlik azob oxiratdan avval hali bu dunyoda ham ya'ni